Qoch, uchaman, uchaman, uchaman. Hozir uchiraman men senlarni. Senlarga gilamni yuvdiganmidim? Mana suv olib keldim. Sirrini uchirding, kuchuk! Devlet, bunga o'xshamay uy! Uka, tur, gilam yuvaylik. E, kosa bilan yuvinglar, zo'r ketadi. Mana, mana, mana. Qochinglar, suvni qochiraman. O'yin qilma, bola, go'sht gilang deyman hozir. Oyog'im ko'pik bo'ladi. Ko'tarilaring. G'o'zapayani ustiga yoylaring. Qaytishda kattaxonim tuxumlarini yig'ishtirib kellaring. Bo'l, nechta ekan? Ikkita. Bitta. Ikkitami, bittami? 1,5 ta. Qaramaysan. Berdim-ku. Ana, endi pichak chiqolmaydi bu yerda. Ey, lamillama yur, ey. To'g'ri yuribman-ku. Ha, chuqurroq, chuqurroq suqinglar, bo'lmasa chumchuqlar yeb ketadi. Tez, tez. Bitta ish bersa tualetga kirib oladi, endi bu chiqmaydi. Chiqolman-ku. Tezlash. Ana endi hech balo qo'nmaydi. Ona, biz UBS universitetiga topshirmoqchimiz. 300 ta grant bor ekan, viloyatga kelgan talabalar uchun yotoqxona ham bor ekan. Stipendiya ham berar ekan. Real tekin ona. Chet elda o'qib amaliyot oshirishi mumkin ekan, aya. Ana endi kallanglar ishlash boshlabdi. Mana nima uchun men sizlarni uraman. Mana. Ana bor ekan-ku. Rahmat, ertaga chiqarib beraman, jan. Ona, Qaramon tog'am ketman so'rab chiqdilar. Dadangga aytmasdan hech kimga hech narsa berma. Ibi. Berdingmi? Sen kuchuk beparvo.